Assalomu alaykum hurmatli tinglovchilar. Bugungi darsimiz demak C++ dasturlash tilining bazaviy tushunchalari, identifikatorlar, inkrement va dekrement elementlari, ma'lumotlar toifasini o'zgartirish shu mavzuga to'xtalib o'tamiz. Demak, tilning bazaviy tushunchalari nima? Tilning bazaviy tushunchalari demak muammoni ta'riflash, algoritm tuzish, dastur yozish va baholash bu dastur tuzish metodikasi hisoblanadi. Ushbu tushunchalarda biz alohida void main funksiyasi orqali tushuntiradigan bo'lsak, demak void main funksiyasi qiymati oldindan aniqlanmagan funksiya sifatida aniqlanadi. Odatda bu funksiya ishlatilganda qiymatini dastur ishlash natijasida biz bilib olishimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, ushbu holatda demak har bittasi haqida bir to'liq ma'lumot berib o'tyapmiz. Demak, void bu bo'sh kompilyatorga qarab int o'ziga o'zgarishi mumkin deyapti. Demak, yuqorida aytganimizdek oldindan aniqlanmagan funksiya sifatida kiritish mumkin. Dasturda kamida bitta funksiya main bo'lishi shart. Blok dasturni demak boshlanishi, dasturning yakunlanishi. Demak, dastur boshlanishda blok ochilish bloki yozib qo'yiladi va dastur yakunlanishda yakunlovchi blok qo'yiladi. Dastur tanasi boshlanish va yakunlanish orasidagi barcha jarayonni o'z ichiga oladi. Tilning bazaviy tushunchalari nima? Demak, tilning bazaviy tushunchalari demak tilda ishlatiladigan barcha demak katta kichik lotin alifbosi, ta'kidlovchi belgilar, raqamlar, maxsus simvollar, bular hammasi demak tilning bazaviy tushunchalariga kiradi. Demak, mumkin bo'lmagan demak rus alifbosi, probellar bular mumkin bo'lmagan alifbo sifatida ishlatiladi. Indikatorlar demak indikator sifatida lotin harflari va ostki belgi va lotin harfi osti chiziqlardan boshlanishi mumkin, lekin bilamizki indikatorlar sifatida boshlanishda raqamlar ishtirok etmaydi. Xizmatchi so'zlar, demak xizmatchi so'zlarga demak tiplar uchun char, short, int, long, float, double turlari ishlatiladi. Demak operatorlar if, else, switch case, while, do while, for, default, break, continue, go to. Xotira turlari uchun auto register, static, extreme. Tiplar bilan ishlashda esa type div, size of operatorlar, struktura struct, union, chiqish, return, enter tugmalaridan foydalanish mumkin. O'zgaruvchi nima? O'zgaruvchi ma'lumotga ega bo'lgan o'zida qiymatlarni saqlaydigan kompyuter xotirasidagi yacheyka son. Dastur bajarish jarayonida o'zgaruvchilar qiymatining o'zgarishi mumkin. Yacheykada yangi qiymat yozilganda eskisi o'chib ketadi. Ya'ni o'zgaruvchi butun son turidagi o'zgaruvchi -32768 dan +32767 gacha bo'lgan oraliqdagi 2 baytgacha teng bo'lgan butun sonni qabul qilib oladi. Float esa haqiqiy son turi bo'lib 4 baytgacha char belgili turga ega bo'lib 1 baytgacha bo'lgan ma'lumotni o'zi saqlaydi. O'zgaruvchilarning tiplari. O'zgaruvchilar tiplari demak quyidagicha bo'lishi mumkin. Char, long char, int, float, long float, double va long double turlariga bo'lishi mumkin. Endi ixtiyoriy o'zgaruvchini demak quyidagicha kiritish mumkin. Int, ya'ni a, b1, asi yoki int har bittasini alohida ham kiritish mumkin bo'ladi. Konstanta o'zgarmaslar. O'zgartirish mumkin bo'lmagan qiymatlar demak konstantalar deyiladi. Konstantalar masalan o'zgarish 3.14 bu doimiy o'zgarmaydigan son bo'lganligi uchun uni qiymatini konstanta sifatida ham kiritish mumkin. Belgilar. Belgilar bu Amerika sinir kodlaridagi barcha 256 ta belgini o'z ichiga oladi. Demak, konstantalar quyidagicha belgilash orqali amalga oshiriladi. Nomlangan konstanta demak konstantadan keyin tip ko'rsatiladi, konstanta nomi, konstanta qiymati. Demak, quyidagi holatda demak o'zgarmaslarni e'lon qilish ko'rsatilib o'tilgan. Increment, decrement. Increment elementlari bu elementni bittaga
orttirish inkrement element bitta kamaytirish bu dekrement element hisoblanadi. Qiymat berish amali har doim tenglik belgisi orqali amalga oshiriladi va ushbu holatda demak qiymat berish amallarini ko'rish mumkin. Shart amallari, demak shart beriladi. Birinchi ifoda ikkinchi ifoda bilan solishtirib, demak uchinchi ifodada qiymat qabul qilinadi. Masalan, eng sodda shart tekshish operatori bo'layotgan bo'lsa, ya'ni x noldan kattami? Agar ushbu holatda x noldan kichik bo'lsa, ya'ni manfiy bo'lsa, birinchi holatda, musbat bo'lsa, ikkinchi holatda degan ikkita shartni qisqa shart tekshish orqali aytib o'tish mumkin. Munosabat va mantiqiy amallar, munosabat va mantiqiy amallarga demak ikkita teng belgisi tenglikka tekshirish, kichikka katta mantiqiy amallar, mantiqiy inkor amali, mantiqiy ko'paytirish amali va mantiqiy qo'shish amali orqali amalga oshiriladi. Mantiqiy amallar jadvallar, demak bular rostlik jadvali bo'ladi. Demak rostlik jadvalda demak x ni inkori 0 deb inkor qilsak 1 ga teng va ikkalasini demak yig'indisi 0 ga 0 deb qo'ysak 0 ga teng, 0 ga 1 deb qo'ysak 1 ga teng va ko'paytirsak hammasida 0, faqatgina ikkala holatda ham rost bo'lganda rostlik sharti bajariladi. Taqqoslash amallari sizlarga ma'lumki, yuqoridagi jadvalda ko'rsatilgan taqqoslash amalini o'tgan darslarda ham takrorlab o'tdik. Demak bular kichik belgisi, kichik yoki teng, katta yoki teng, tenglikka tekshirish va hokazo teng emas amallarni keltirib o'tish mumkin. Demak, C++ dasturlash tilida demak kiritish chiqarishlarni boshqarish uchun studio.h, kiritish chiqarishni oqimlarni boshqarish uchun esa iostream kutubxonasi chaqiriladi. Matematik kutubxonalar uchun, funksiyalar uchun esa maz.h, nazorat qilish uchun koniya.h, satrli o'zgaruvchilar bilan ishlashda string.h, standart kutubxona fayllarni chaqirish uchun stdlib, kompyuter soatdan foydalanish uchun time.h, grafik imkonidan foydalanish uchun graphics.h funksiyalardan foydalanish mumkin. Matematik funksiyalar bular C++ tarkibida uchraydigan maxsus funksiyalar bo'lib, ular quyidagi ko'rinishda yoziladi. Demak, matematik ko'rinishda sinus x bo'layotgan bo'lsa, yozilishi sinus x. Cosinus x bo'lsa cosinus x, tangens x tan deb yoziladi. Logaritm x log x, 10 logaritm log 10x, power x a ni x ning a-chi darajasi hisoblangan. Arcsinus esa asinus orqali keltiriladi va hokazo funksiyalarni keltirib o'tish mumkin. Demak, sel bu o'zidan katta yoki teng bo'lgan butun songacha yaxlitlash. Masalan, 12,6 ni 13, -2,4 ni -2. Bular o'zidan kichik teng songa butun songacha yaxlitlash. Masalan, 12,1 da floor orqali kiritadigan bo'lsak, 12 ga teng, 4,8 4 ga teng, kichigi bilan yaxlitlaydi. F mod bu x ni y ga bo'lgandagi kasr sonini chiqarib beradigan funksiya hisoblanadi. Demak, xulosa qiladigan bo'lsak, masalalarni yechishda algoritm tuzishdan boshlash maqsadga muvofiq bo'ladi. Masala algoritm tuzgan shaxs istalgan dasturlashda masalani yechish mumkin bo'ladi. Albatta, undan shu dasturlash tili sintaksini bilish kifoya qiladi. Masalan, yechishni algoritm tuzish so'zlar matematik formulalar bilan asosida amalga oshirish mumkin. Algoritmni chiziqli tarmoqlanishi va takrorlanish ko'rinishida ifodalash mumkin. Hurmatli talabalar, mana bugungi darsimiz algoritmlar va dasturlar tashkil qiluvchi asosiy tushunchalar haqida fikr yuritdik. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.